arnasoy tumani bugun ulkan o'zgarishlarning bo'sag'asida turibdi bu o'z navbatida hududlarni yanada obod qilish aholiga munosib turmush sharoitini yaratishga qaratilgan ko'lami jihatdan keng va zalvorli xayrli ishlarning deboychasi desak ayni haqiqatdir arnasoy tumanimizga da, bu yil ochilganiga 47 yil to'ldi 47 yil davomida albatta to'g'risini aytish kerak bunchalik yaxshi o'zgarishlar bo'lmagan edi gapni ochig'i çığa... mana endi hozir bugungi kunda shu prezidentimizni tashabbuslari bilan mahallalarni rivojlantirish e, rayonlarni tumanlarni xalqini hol ahvolini kambag'allikdan chiqarish Hali har xil daftarlar o'ylab chiqilib yoshlar daftari xotin qizlar daftari bularning hammasi bejiz bo'lmagan mana shularning hammasini ijro etilayotganligi uchun ham bugun rivojlanish kuchli hisob kitob qilsangiz aql bovar qilmaydigan o'zgarishlar hisob kitoblar bo'lyaptiki bunga qoyil qolish kerak qilinayotgan ko'p yaxshilik ishlar hammasi mana shu xalqimizni farovonligi uchun qilinayapti. inson qadri deganda bu endi hech kimni aqliga kelmaydi kelmagan e e ish bu shu pullagacha kim qanday qadr topgan bo'lsa topgandir lekin bugungi kunda insonni qadri nihoyatda baland qo'yilyapti qurilish deysiz bir obodonlashtirish ko'cha daligi, ko'kalamzorlashtirish boshqa ishlar hammasi o'z yo'li bilan amalga oshirilyaptiki buni hisob kitobini qilish qiyin ancha shu arnasoy rayonidagi ko'p sonli keksalar nuroniylar bilan birga ge, uchrashib gaplashib qoldik faqat hali agitator bo'lmasligimiz kerak aytib qo'yaverish kerak emas o'zimiz hammamiz joni dilimiz bilan shu ishni işte hal qilishimiz kerak kirishishimiz kerak qo'limizdan kelgancha tinimsiz mehnat qilishimiz kerak hamma nuroniylarni mana shunday oqilona ishlashga chaqiraman shu o'rinda arnasoy tumani mahallalarining yanada obod va farovon bo'lishi odamlar turmush tarzining yaxshilanishi hududda tadbirkorlik faoliyati taraqqiyoti yangi va qo'shimcha ish o'rinlari yaratilishining asosiy omili sanalgan va eksport hajmi ko'rsatkichlarining tayanchiga aylangan yana bir xayrli yangilik o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirma ikkinchi yil o'ttizinchi dekabrdagi farmoniga asosan arnasoy tumani beshinchi toifaga kiritildi bu tumanga qanday imkoniyatlarni beradi birinchidan tumandagi tadbirkorlarga qator imtiyoz va qulayliklar yaratildi joriy yil boshidan ikki ming yigirma oltinchi yilning birinchi yanvariga qadar foyda solig'i aylanmadan olinadigan soliq va ijtimoiy soliq bir foiz miqdorida hamda yuridik shaxslarning yer va mol mulk soliqlari bir foiz miqdorida belgilandi shuningdek tumanda ro'yxatdan o'tgan yakka tartibdagi tadbirkorlar esa qat'iy belgilangan soliq to'lovidan ozod qilindi tijorat banklarining kredit va lizinglari bo'yicha uning asosiy stavkadan oshgan biroq markaziy bank asosiy stavkasining qirq foizdan ko'p bo'lmagan qismini qoplash uchun kompensatsiya taqdim etiladi hamda tijorat banklari kreditlarining yetmish besh foizigacha biroq umumiy qiymati ikki yarim milliard so'mdan oshmagan miqdorda kafillik taqdim etiladi o'ttizinchi dekabr ikki ming yigirma ikkinchi yilda prezidentni ikki yuz sakson yettinchi farmoni bilan arnasoy tumani beshinchi toifaga kiritildi mana shu beshinchi toifaga kiritilib bu yerda bir qancha imtiyozlar berildi o'sha soliq to'lovchilarni foyda solig'idan aylanma solig'i ijtimoiy soliq to'lovlari shuningdek yuridik shaxslarda mol mulk va yer soliqlari bir foizga tushirilishi bu 'shu arnasoy tumanidagi bugun faoliyat yuritib kelayotgan ikki mingdan ziyod tadbirkorlarni o'zida birgina mana shu imtiyozni o'zi hisob kitoblarimiz bo'yicha o'n bir milliarddan ziyodroq mablag'ni shu tadbirkorlarni qo'lida qolish imkoniyatini yaratdi bu tadbirkorlarni qo'lida qolgan mablag' evaziga tadbirkorlarimiz ishlab chiqarishdi ish o'rinlarini kengaytiradi mana shu bu tumanga juda katta foyda beradi mana shunday imkoniyatlar yaratilgandan keyin o'z öz o'zidan boshqa hududlardagi tadbirkorlarni ham arnasoy er tumaniga kelib arnasoy er tumanida faoliyat yuritishiga yana bir zamin yaratadi sanoat sohasini o'sishini tahlil qiladigan bo'lsak ikki ming yigirma ikkinchi yildagi ko'rsatkichimiz ikki ming o'n yettinchi yildagi ko'rsatkichga nisbatan arnasoy tumanida sanoatni o'sishi uchu olti barobarga o'sishi ta'minlandi bu sanoat sohasidagi korxonalarda uch yetti barobarga yoki son jihatdan oladigan bo'lsak yetmish to'qqizta yangi sanoat korxonalari tashkil etildi sanoat korxonalari tomonidan ikki ming yigirma ikkinchi yilda ikki yuz qirq olti milliard so'mlik ishlar amalga oshirilgan farmon asosida berilgan imtiyozlar bo'yicha hozirni o'zida bir yuz sakson yetti milliard so'mlik oltita loyihani bugun dasturlarimizga tushirganmiz shunda misol qilib aytadigan bo'lsak hozir ish faoliyatini bevosita boshladi e, real tokzorlar klaster mchj bu o'n milliard so'mlik e, loyihani amalga oshiryapti shundan olti milliard so'mi qishloq xo'jaligida uzumchilik tokzorlarni paydo barpo qilishga qaratiladigan bo'lsa to'rt milliard so'mi mana shu tokzorlardan olingan mevalarni saqlash va qadoqlash ishlariga safarbar etiladi sakson yetti milliard so'mga oltita yirik loyihamiz va o'ttiz milliard so'mlik o'n yettita kichik loyihalarimiz hozir bugungi kunda dasturlarga kiritganmiz и mana shu berilgan imtiyozlardan keyin sakkiz yuz ellikta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilmoqda bir ming ikki yuz ish o'rniga ega bo'lgan arnasa goldteks mchj qo'shma korxonasi tomonidan 2022 yilda 125 yuz yigirma besh milliard so'mlik trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarilgan bo'lsa shundan 3 million 100 ming aqsh dollar miqdoridagi mahsulotlar chet davlatlarga eksport qilish ta'minlandi mana shu birgina 287 sonli farmonning qabul qilinishi shu arnasoydagi tadbirkorlarni shu darajada ruhlantirdi-ki, bundan mana shu birgina arnasoy Goldtex teks qo'shma korxonasi tasischilari Yani mana shu farmondagi imtiyozlarni ko'rib mana ikki ming yigirma uchinchi yilda timlor trade klaster mchz qo'shma korxonasini tashkil qilish va chet el xorijiy investitsiyani o'ttiz besh million aqsh dollar miqdoridagi xorijiy investitsiyani jalb qilib texnik kanabisdan tekstil mahsulotlarini chuqur qayta ishlash bo'yicha loyihani amalga oshirmoqchi buning natijasida tumanda yana ikki ming nafarga yaqin qo'shimcha ish o'rni yaratiladi darhaqiqat mazkur imtiyozlar arnasoy goldtex mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi qo'shma korxonaga ham tadbiq etiladi bu esa yuzlab arnasoylik yoshlar xotin qizlarning ijtimoiy himoyasi salomatligini ta'minlashga yo'naltiriladi axir obodlik nafaqat hududdagi obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari aholining sog'lom bo'lishi hamdir bizada endi uh, 80-90 foiz ayol qizlar ishlagani uchun biza shu imt imtiyozlarni judayam ma'qul ko'rdik masalan ishlab chiqaruvgi fabrikamizga har yarim yilda birmi uch oyda birmi tibbiy ko'rikdan o'tkazishga biza xursand uh, bo'lardik chunki ayol kishilar o'zini sog'ligiga e'tibor berishmaydi uh, o'zidan o'zi bormaydi biza shuni o'ylardikki o'shani eshitib xursand bo'ldik bizar uh, poliklinika yoki kasalxonalarimizga mutaxassislarni uh, olib kelib to'liq ko'rikdan o'tkazb yozib agar kerak bo'lgan qanaqadir muolaja qilinadigan bo'lsa o'shanga ham balkim imtiyoz shaklda qanaqadir ishlatish qo'llanishga harakat qilardik deb o'ylaymiz ona sog'liq bo'lsa kelajak avlodimiz sog'lom bo'ladi ular ham kasal bo'lmay oilasini boqardi bolalariga qarayrdi biz ham shunga yordam berardik deb o'ylaymiz endi arnasoy tumanidagi asosiy o'zgarishlarga e'tiborni qaratsak ayni kunlarda tumandagi ichki ishlar vazirligi yoshlar siyosati va sport vazirligi maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi shuningdek qurilish kommunal bank avtomobil yo'llari kabi o'n uchta soha va tizim mas'ullaridan tarkib topgan respublika ishchi guruhi o'rganishlarni olib boryapti xususan respublika soliq qo'mitasi boshchiligidagi to'rtinchi sektor tomonidan o'rganilgan muammolar yuzasidan arnasoy tumani bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi bir yuz o'nta eskirgan sim o'rniga zamonaviy tayanch ustunlar o'rnatilib to'rt yarim kilometrlik elektr tarmoqlari yangilandi bundan tashqari har biri bir yuz ellik xo'jalikka mo'ljallangan ikki dona transformator ham o'rnatildi natijada fuqarolar yig'inidagi bir ming bir yuz yigirmata oilani qish qirovli kunlarda elektr energiyasiga bo'lgan ta'minoti yaxshilandi oilaviy shifokorlik punkti to'rt ming to'qqiz yuz besh nafar aholiga xizmat ko'rsatadi tibbiyot tamirdan chiqarilgan bo'lsa-da, 4 sektor ishchi guruh o'rganishlarida maskandagi ko'mir bilan isitishga mo'ljallangan ikkita qozonxonada qattiq yonilg'ining chala yonishi hisobiga maskandagi harorat talab darajasida emasligi aniqlandi zudlikda choralar ko'rilib qozonxonalarga qo'shimcha ravishda havo nasoslari o'rnatildi buning natijasida shifokorlik punktidagi barcha xonalarda issiqlik ta'minlandi ana shunday muammolar barcha sektorlardagi ishchi guruhlar tomonidan aniqlanib ularning ayrimlari joyida hal etilsa qolganlari yo'l xarid arnisay tumaniga respublika ishchi guruhi kelib oqqo'rg'on tajribasi asosida xonadonma xonadon yurib ko'rib hammasa shuki arnisoy tumanidagi xalqning muammo masalalarini hal etish yuzasidan albatta kelib ishchi guruhi o'rgandi tumanda o'n uchta mahalla fuqarolar yig'inlari bo'ladigan bo'lsa har bir mahalla fuqarolar yig'iniga borib xonadonma xonadon yurib uyma uy kirib xalqning ahvolidan xabar olib ularni e, fikrini o'rganib shukronaligini o'rganib masalalarni yechishga harakat qildi va mana shu o'zim ko'rib turibmanki jarayonda bir qancha masalalar yechildi aytaylik elektr bormi gaz bormi suv bormi issiqligi bormi hattoki xonadonlarga kelib xonadonlarga yetishmayotgan xonadonlar e, bo'ladigan bo'lsa kam ta'minlangan oilalar bo'ladigan bo'lsa shularga kerak bo'lsa ko'mir ham yetkazib berdi o'zimiz guvohi bo'ldik tonnalab mahallarg ko'mir keldi besh yuz kilodan 1 tonnadan ehtiyojga qarab 300 yuz kilodan ko'mir tarqatili bugungi mana qishning mana shunday izg'irin paytlarida ular ham shoshmasdan kelib mana shunday qiyinchilik bo'lsa ham har qanday sovuqmi boshqami mana xalqni dardini bilib juda yam ko'p ko'makka sherik bo'ldi ko'maklashdi bu dalolat beradiki muhtaram prezidentimizning odillana siyosati inson qadri insonga mana shu har bir insonni qadrini qimmatini bilib har bir insonga mana shunday e'tibor <laughs> bilan qarashligi deb hisoblayman demak men ki mana shu yurtimizda har bir inson hukumatimizni prezidentimizning e'tiboridan chekada emasligini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik havo haroratining sovib ketishi energiyaga bo'lgan ehtiyojning ortib ketishiga olib keladi bu esa ortiqcha yuklamaga va energiya muammolariga sabab bo'ladi ishchi guruh o'rganishlarida ana shu muammolarning oldi olindi xususan oltin vodiy mahalla fuqarolar yig'inidagi farovon ko'chasida o'ttizta tayanch ustunlar o'rnatildi yuqori kuchlanishli tarmoq va to'rt yarim kilometrli sip kabellar tortildi g'afurg'ulon mahallasidagi amir temur ko'chasiga ham o'ttizta tayanch ustunlari o'rnatilib zamonaviy kabellar tortildi albatta xalq manfaatlari yo'lidagi bu xayrli ishlarga aholi xayrixohlik bildirib tarmoq xodimlarini har tomonlama qo'llab quvvatlamoqda yigirma yil ziyodroq shu ko'chada yashayman odamlar bilan suhbatlashyapti şey men o'zim bilan ham kelib suhbatlashshdi sharoitimni o'rganib ketishdi xonadonma xonadon kirib mahallama mahalla kirib o'rganishlar olib borilyapti mana aholimiz o'zlari kuchi bilan o'zlarinig mehnati bilan har xil yo'llar bilan aloqaning stolbalar beton stolbalariga sim tortib o'zlari shu elektr energiyasini tortib tar olgandi shu ko'p o'chishlar uzilishlar nihoyatda ko'p bo'lardi kam kam bo'lardi kuyib qolardi mana shunaqangi nimalar juda ko'p bo'lardi mana avvalambor ming rahmat mana shu bizni ko'chamizga e'tibor bo'lib mana shunday bugun bir sovuq bo'lishiga mana shunday nima bo'lishiga qaramasdan sozlab ishlar boshlanib ketdi ishchi guruh mana shu yerda shu ishlarni hammasini qilyapti ming rahmat ko'chamiz mahallamiz biz minnatdormiz bu qilinayotgan ishlarning hammasi ham shu xalqimizning shu farovonligi yurtimizning porloq yana kelajagimizni yaxshi bo'lishi uchun qilinayotgan ishlarning bir debochasi bir bo'lakchasi deb hisoblayman aholi muammolarini hal etishni maqsad qilgan ichki ishlar vazirligi mutasaddilari rahbarligidagi ishchi guruh hamda uchinchi sektor shtabida ish jarayonlari qizg'in uchinchi sektordagi to'rtta mahallada yashovchilarning muammolarini hal qilish borasida bor imkoniyatlar ishga solinyapti bunda asosiy e'tibor fuqarolarning talab va takliflari murojaatlari asosida ijtimoiy infratuzilma aholi turmush farovonligini oshirish hamda boshqa ijtimoiy masalalarni hal etishga qaratilyapti jumladan ishchi guruh tarkibidagi hudud gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan qish qirovli kunlarida qiynalib qolgan aholi vakillari suyultirilgan gaz balonlari hamda gaz plitalari bilan ta'minlanyapti qolaversa hududdagi to'qqiz ming uch yuz metr yo'lga shag'al yotqizilgan qisqasi har bir mahallada yashovchi ehtiyojmandlarga ko'mak ko'rsatishga astoydil kirishilgan arnasoy tumani uchinchi sektor hududida respublika ishchi guruhi bilan birgalikda xonadon o'rganish davomida jami besh yuz o'n to'rtta muammolar aniqlandi o'sha besh yuz o'n to'rtta muammolardan hozirgi kunda mana mutasaddi tashkilot idoralar bilan hamkorlikda mana shu muammolarni ikki yuz qirqtasi bartaraf qilindi bu muammolarga to'xtaladigan bo'lsak kam ta'minlangan og'ir sharoitdagi ahvoldagi uchta oilaga biz qora tarqatildi undan tashqari o'n bitta ayollarimizga tikuvchilik qilib daromad orttirishlari uchun o'n bitta tikuv mashinasi tarqatdik va e, ikkita xonadonga uyini ta'mirlash ishlarini amalga oshirib berdik undan tashqari yana ikkita xonadonga qurilish ta'mirlash ishlarini olib borish uchun qurilish materiallari bilan ta'minladik undan tashqari oltmish beshta oilaga biz oziq ovqat mahsulotlari hamda o'ttizta oilaga ko'mir mahsulotlarini yetkazib berdik o'rganishlar jarayonida asosiy e'tibor og'ir ijtimoiy ahvoldagi yakka yolg'iz surunkali kasalliklarga chalingan va nogiron boquvchisini yo'qotgan fuqarolarni qiynayotgan masalalar zudlik bilan hal etilyapti bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini ahlobod ko'chasida yashovchi go'zal qodirova ikkinchi guruh nogironi onasi bilan yashaydigan turar joyi tamir talab holatga kelib qolgani aniqlanib unga uy joy ta'miri uchun zarur yordam ko'rsatildi jarayonda tumandagi ayollar daftariga kiritilgan xotin qizlardan olti nafarining uy joyini ta'minlash uchun ularga zarur qurilish ashyolari yetkazib berildi ayollar daftarini to'rtinchi bosqich toifasida turaman o'zimiz yashab turgan uyni tamir talabligi uchun menga qurilish materiallari berildi yog'i garchilik o'tib ketardi yomg'ir o'tib ketardi. imkoniyatimiz yo'q edi men ikkinchi guruh nogironiman topganimiz o'zimizni yeb ichishimizga yetadi imkoniyatimiz yo'q edi davolanishimga ham pul ajratib berildi albatta yilik, šarqali, itesh, har bir inson taqdiri misolida olib qaraydigan bo'lsak bularning zamirida uzoq yillik qishloq va mahalladagi muammolarni hal etish orqali yurtni obod etish odamlarga ertaga emas bugun munosib hayot taqdim etishdan iborat qor qirovli kunlarda ishchi guruh toshkentdan kelib xalqimizni hol ahvolini so'rab yuribdi uyma uy kiryapti bor kamchiliklarni tuzatish yo'llarini maslahat beryapti kerak bo'lsa o'shani joyida hal qilib ketyapti bu albatta hech qachon bo'lmagan bunaqa ishlar bu endi muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan ayniqsa juda qat'iy turib aytganlari mana parlamentga butun o'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatnomasida hamma narsa aytilgan shuni ijro etishlik uchun mana shunchalik mas'uliyatni bo'yniga olib ishchi guruh bugun mana shu arnasoy rayonini markazida qolaversa chekka hududlarda yurib ko'rib hol ahvol so'rab mana shu sovuq issiq jonlarni hammasini hisob kitob qilib yurishibdi ming marta bu kishilarga rahmat biz ko'rsatuvimiz davomida arnasoy tumani misolida hududlar qiyofasini tubdan o'zgartirish aholining muammolari talab va takliflari asosida kambag'allikdan chiqarish og'ir vaziyatdagi insonlarni hayotda o'zlarini iqtisodiy jihatdan o'nglab olishlari uchun yaratilayotgan imkoniyat e'tibor haqida qisqacha to'xtaldik xolos albatta bu xayrli tadbirlar yurt obodligi yo'lidagi muhim qadamdir